Assalomu alaykum. Siz bilan foydali faktlar kanali. Bugungi videomiz blogerlar uchun juda ahamiyatli video hisoblanadi. Ya'ni bugun biz siz bilan biz Afterski muzikalarni qayerdan yuklash va uni videomizda qo'llashni o'rganamiz. Agarda do'stlar, siz qaysidir Afterski muzikani o'zingizda videoingizda ishlatsangiz, u holda sizda YouTube kanalingizda hech qanaqa monetizatsiya yonmaydi. Va hech qanaqasiga pul ishlolmaysiz. Shu boisdan ham bu narsa juda ahamiyatli sanaladi. Do'stlar, biz Afterski muzikalarni yuklashda juda ko'p usullari bor, programmalardan, saytlardan, lekin tomoshabinlarga yoqadigan darajada bo'lmasligi mumkin. Shu boisdan ham men sizga tomoshabinlaringizga yoqadigan darajadagi muzikalarni, biz Afterski muzikalarni qayerdan yuklashni o'rgatib o'taman. Demak do'stlar, videoyimizni boshlaymiz. Qo'limizga telefonimizni olamiz va YouTube'ga kiramiz. YouTube'da ham biz Afterski muzikalar bormi deb savol berishingiz mumkin. Aynen YouTube'da biz Afterski muzikalar juda ko'p. Ular ham sifatli ham ishonchli. Tomoshabinlaringizga ham yoqadi. Bizlar qidiruv bo'lmagan No Corporate Music deb qidiramiz. Ko'rib turganingizdek, birinchida chiqqan kanal No Corporate Sound YouTube'dagi eng mashhur kanallardan hisoblanadi. Ham ishonchli ham juda ajoyib muzikalar topsangiz bo'ladi bu yerdan. Men ham o'zimning videolarimga ushbu muzikalardan foydalanaman. Ko'rib turganingizdek do'stlar, biz Afterski muzikalar juda ko'p. Endi buni biz qanday MP3 holatiga o'tkazamiz deb savol berishingiz mumkin. Buni ham o'rgatib boraman. Xohlagan o'zingizga ma'qul kelgan muzikani tanlaysiz va o'shani yonida turgan 3ta nuqtani bosib ulashish knopkasini bosamiz va bu yerdan havolani nusxalab olamiz, copyright qilib olamiz va YouTube'dan chiqib ketamiz. Xohlagan Telegram messengerlariga kirib olamiz va skachatsi YouTube botini men video opisaniyasida silkasini qoldirib o'tganman. Shu bot orqali biz o'sha video ko'rinishidagi muzikamizni MP3 holatiga o'tkazib olamiz. Copyright qilgan silkamizni qo'yib, bu yerga yuborib olamiz botga va MP3 ni bosib videoyimizni muzika holatiga o'tkazib olamiz. Skachat qilgan muzikamizni endi xohlagan videoyimizda ishlatishimiz mumkin do'stlar. Ko'rib turganingizdek 3 minut ichida biz Afterski muzikalarni yukladik. Agar videom sizga ma'qul kelgan bo'lsa, foydasi tekkan bo'lsa, albatta xursandman. Videoyimizga bittagina like bosib, bizlarni qo'llab-quvvatlang do'stlar. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmasini ham bosib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, sog' omon bo'ling.